Mani elim, ellatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam salomatligi bor, oqibatda oxiridagi odam xotirjam. O'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib hayron ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darajati ulug'lar, gardonlar, teran koinot sirlarini.